G'azab a'zam mashina chiqarib boshdan oxir diqqat qilib anglang do'stlar. 50 mingning ustasida yulduz belgisini besib saqlang. Yurak bergash ko'rang texim ko'p do'stlar tortib qo'ying do'stlar. Har rost unutib qolmanglar, qanday kasb bilan shug'ullansanglar inkas raqamiga chiqarib qo'yinglar. E'lon bergach foydalanib qolasizlar do'stlar. Shu men bugun mashina so'zlayman, diqqat qilib anglanlar. Boshdan oyoq diqqat qilib ko'rsanglar rasmiy ziyon tortsizlar. Do'stlar tortib qo'ying, foydalanib olsin. Nissan Shuai 2015 11 oyning 1 6 avtomat xod, birinchi qo'l musofasi 120 ming, bahasi 36 ming. Honda Jada 2018 4 ayninki 1.8 L birinchi qo'l, Zidon xod, musofasi 88 ming, bahasi 64 ming. Honda Civic 2017 3 ayning 1.5 birinchi qo'l, musofasi 87 ming, bahasi 63 ming. Shanday Lingdong 2018 yil 6 ayninki 1.6 L birinchi qo'l, musofasi 71 ming, bahasi 35 ming. Nissan Tida 2017 yil 3 ayning 1.5 L Zidon xod birinchi qo'l, musofasi 75 ming, bahasi 44 ming. Kia Kisan 2013 yil 1 ayning 1.6 L qo'l xod birinchi qo'l, musofasi 95 ming, bahasi 21 ming. Kia Kishki 2016 3 ayninki 1.4 L qo'l xod birinchi qo'l, musofasi 123 ming, bahasi 25 ming. Shuetelonninki Shija Zavodgaz 2016 yil 6 ayning 1.6 L birinchi qo'l, musofasi 99 ming, bahasi 18 ming. Chery Zavodgaz 2019 yil 4 ayning 1.5 L birinchi qo'l, musofasi 102 ming, bahasi 28 ming. Mayada birisi var. Bu bo'lsa Darunun C'da 2018 yil 12 ayning 1.6 L birinchi qo'l, qo'l xod musofasi 160 ming, bahasi 35 ming. Shuetelonninki Shija Zavodgaz 2015 yil 7 ayning 1.6 L qo'l xod birinchi qo'l, musofasi 115 ming, bahasi 24 ming. Shuetelonninki Shija 2016 yil 6 ayninki 1.6 L Zavodgaz birinchi qo'l, musofasi 85 ming, bahasi 27 ming. Honda'nınki Göçto 2012 yil 4 ayning 2.4 L Zidon xod musofasi 115 ming, bahasi 35 ming. Maya birisi var Dajongning Santana 2019 yil 11 ayning 1.5 L qo'l xod birinchi qo'l, musofasi 130 ming, bahasi 20, bahasi 36 ming endi do'stlar. Kia Ferrari 2018 yil 3 ayning 1.6 L birinchi qo'l, musofasi 96 ming, qo'l xod bahasi 36 ming. Dajongninki Lavada 2013 yil 6 ayning 1.6 L birinchi qo'l, Zidon xod musofasi 122 ming, bahasi 22 ming yuan. Maqataga kelaylik do'stlar. Mashinalarimizning bahasi intayin muvofiq, muqim baho emas, kelishib olsak bo'ldi. Dajong Jeda Zavodgaz 2019 yil 1 oy 1.6 L qo'l xod musofasi 115 ming, bahasi 36 ming. Mausi Dajong Santana Zavodgaz 2017 yil 10 ayning 1.5 L musofasi 127 ming, bahasi 38 ming. Shanday Aycha Arbu 2014 yil 10 ayning 1.6 L birinchi qo'l, Zidon xod musofasi 108 ming, bahasi 39 ming. Honda'ning XRV 2017 yil 1 ayning 1.8 L birinchi qo'l, Zidon xod musofasi 78 ming, bahasi 58 ming. Kia Cruze 2018 yil 3 ayning 1.4 L Zidon xod birinchi qo'l, musofasi 83 ming, bahasi 38 ming. Kia Q3 2013 yil 6 ayning 1.6 L qo'l xod birinchi qo'l, musofasi 98 ming, bahasi 22 ming. Nissan Lanio 2015 yil 10 ayninki 1.6 L birinchi qo'l, Zidon xod musofasi 111 ming, bahasi 39 ming. Honda Civic 2011 yil 12 ayning 1.8 L musofasi 121 ming, Zidon xod bahasi 29 ming. Nissan Shuai 2019 yil 11 ayning 1.6 L Zidon xod musofasi 114 ming, bahasi 52 ming. Dajongning Lamando 2015 yil 7 ayning 1.4 T arbalanisi Zidon xod birinchi qo'l, musofasi 113 ming, bahasi 49 ming. Honda Civic 2018 yil 10 ayning 1.5 T Zidon xod birinchi qo'l, musofasi 71 ming, bahasi 66 ming. Honda Civic 2018 yil 4 ayning 1.5 T Zidon xod birinchi qo'l, musofasi 50 ming, bahasi 76 ming. Honda'ning Civic 2017 yil 10 ayning Zunguyban 1.5 T Zidon xod birinchi qo'l, musofasi 91 ming, bahasi 67 ming. Shu qator mashinalarni tavsiya qilaman do'stlar. Naq maydonga kelib o'zingizni ko'rib, haydab, sinab qarab, ishlatishni tatamizni to'liq ko'rib aytishinglarni umid qilaman. Agarchi buni mashina yoqmay qolib qolsa, qaranglar mana bozorimizda liq mashina, har qanday ikkinchi qo'l mashina ehtiyojinglarni chiqa olamiz. Kelisizlar, ko'rsizlar, muqim bahomiz kelishimiz do'stlar. Avtomobilning nomini o'tkash, avtomobil tashkilish, bank qarzi, avtomobil asrash, avtomobil ilm-setim mush kasblarning hammasi butun bir bekasimallam bajarilib qisqa vaqt ichida mashina olasiz. Eng muhimi avtomobilning sifatimiz intayin yaxshi. Do'stlar bir xotirjam bo'g'dek, rozi bo'g'dek avtomobillardan ta'minlab menyapmiz. Do'stlarningki har vaqt ikkinchi qo'l avtomobil olmoqchi bo'lsa, Janubiy Xalqaro avtomobil bozorimizga kelishingizni qisqa qarshi olamiz. Xayr xo'sh do'stlar.